Al-ihsan ila zawjati amalur rijal. Xotinga yaxshilik qilish erkaklarning ishi. Ya'ni ba'zi erkaklar o'ylaydiki, hozirgi kunda o'sha erkaklar yaxshi mana shu mavzuni eshitishligi kerak. Xuddiki xotinni haligi sochini supurgi qilib, qo'lini kitmon qilib ishlatib, urib tepib qachon bo'lsa unga hukmron bo'lib tursa, u erkak go'yoki. Qachon haligi xotin ozroq taltayib ketsa, erkak emassan sen, qanaqa erkaksan deydi. Masalan, haligi xotin erga bunday kulib gapirsa ham, qanaqa erkaksan, xotining qara ringlab yotdi deydi masalan. Ana shu erkaklar bor-ku yana, qancha hatto shu darajada eshitdikki, haligi nikoh to'yida xotinni urmagan erkak erkak emas ekan. Birinchi kechada. Birinchi kechada o'tgandan keyin xotinning ko'zi ko'karib chiqish kerak ekan. Agar xotinning yuzidan chiroy yorishib chiqsa, erkak emas ekan u. Urib, turtib, o'sha qo'shilsa ham og'ritib, qo'shilib, ana shunaqa qilib chiqish kerak ekan. Ana shunda erkak bo'lar ekan deydi. Bizda ana shunaqangi urfda bor bunaqangi ahvolinglar. Ana shu uchun aytilyaptiki, u unaqa narsa erkaklik emas, xotinga yaxshilik qilish u erkaklarda ishi u. Masalan, Rasululloh hayotiga qarasangiz ham shuni ko'rasiz-da, mana Oysha onamiz bilan qanaqa bo'lgan muomalalar. Bir odam menga xotinini yomon ko'rishligidan shikoyat qilib keldi deydilar ibn Javziy. So'ngra aytdiki, lekin ajrasha olmayman bu xotindan. Yomon ko'raman deyapti. Yashash istamayman, ajrasha olmayman. Nega ajrasha olmaysan desa, chunki bir nechta sabab bor, shulardan biri xotinni bu odamda qarzi bor ekan. Ya'ni xotin puldor ekan-da. Erkakning qarzi ko'p, uyalyapti endi. Yuzi ham beti ham chidamayapti-da xotinni taloq qilib olishga. Va sabrim chidamay ketyapti lekin degan. Qanday chidi bu xotinga deyapti. Yomon ko'radi degan. Va tilimdan bir narsalar chiqib ketishligidan ham hech salomat emasman. Shikoyatlashib ketib qolyapti deyapti. Ya'ni ey jonga tegdi, ey Alloh bu xotin nimaga meni boshimga kelib olgan deb Allohga ham shikoyat qilib qo'yibman demoqchi. Endi tabiiyki xotinni ham dilini ortib qo'yadi nima qilib yoqmagandan keyin. Va bir gaplarni gapirib qo'yibmanki, xotindan bilib qolyapti meni yomon ko'rishimni deyapti. Nima qilaydi? Ajrashsa ajrasha olmaydi. Yashaydi-sa yashagisi yo'q. Menimcha mana shu narsa hozir ko'p odamlarning hayotini qiynagan narsa mana. Shunda menga aytdimki, bunaqa qilishing yaramaydi dedim. Ya'ni nafrat qilib yurishing, yomon ko'rsang ham. Chunki uylarga eshigidan kelish kerak. Ya'ni unaq qilib ish tomdan oshib tushib hal qilib bo'lmaydi. Eshigidan kel. Eshik qanaqa? Hozir tushuntiradilar mana. Sen o'zing bilan bir xoliq qolganda fikr qilgin degan. Va bilginki, u ayol senga ustingga bosh bo'lib kelib qolgani gunohlaring sababdan. Va sen shuning uchun ham Allohga uzr so'rab tavba qilishda juda jahd qilgin dedim. Ya'ni xotin yoqtirmas ekansan, ko'zingga bog'dek ko'rinar ekan. Mana hayotda ishlayapmiz, xotiniga qarab endi olib qo'yganda yashagisi kelmaydi, chuchqaga o'xshaysan deydi, molga o'xshaysan deydi, eshakka o'xshaysan deydi, har narsa so'kaveradi. Ana shu paytda o'sha erkakka aytilyaptida, ana shunaqa bo'lsa shu xotin sen qo'lingga nima uchun kelib qoldi? Nimaga boshingga balo bo'lib kelib qoldi shu xotin? Sen demak qanaqadir bir gunohing bor. O'sha gunohing sabab o'zing aytayotgan shu chuchqani Alloh boshingga boylab qo'ydi. Boshqa gap emas bu. Ana shuni aytayapti, sen o'zing e'tizor qil Allohga, uzr so'ra, kechirim so'ra, nima gunoh qilgansan, o'zingni bir chekiga o'tib tahlil qil nafsingni deyapti. Tavba qil. Ammo zarda qilaversang, xotinga azob berishliging bo'lmaydi nima qilish deyapti. Masalan, Hasan ibn Hajjaj aytgan ekanlar. Allohdan sizlarga kelgan jazoni Allohning uqubatiga qilich bilan qarshi chiqaman deb o'ylamanglar. Unga istig'for bilan qarshi chiqinglar degan. Ya'ni nimaiki balo kelsa Allohdan, to'g'rimi? Xotin ham shu ko'zingga balodek ko'rinyapti. Allohdanmi shu ham? Allohdan uni qilich bilan urib, Allohning balosini daf qilib bo'ladimi? Yo'q, uni istig'for bilan, tavba bilan, inson o'zini o'zi tahlil qilishligi bilan daf qilinadi. Bu baloni ya'ni. O'zing shunaqangi darajada agar zo'r bo'lsang, o'zingni to'g'rila, u xotin o'z-o'zidan senga yaroqsiz bo'lib qoladi. Yo taloq olib ketadi o'zi, yo o'zing taloq qilib yuborasan. Qudrat beradi Alloh senga qandaydir bu shunaqangi jur'at beradi-da. Bor deb yuborasan. Lekin o'tirib olib, na taloq qiladi, na yashaydi, quruq qolib shunaqangi qilib so'kaverishlik bu Allohning balosini tushunmaslikda bu, baloni so'kish bu. Xotinni so'kish emas bu narsa ya'ni. Undan ko'ra sen deyapti Allohning balosiga istig'for bilan qarshi chiqqin. Bilginki, sen balo o'rindasan hozir. Ya'ni sinalyapsan sen. U xotin bilan sinalinyapsan. Va senga sabr qilsang ajr bor shunda. Endi aytaylik, masalan, avliyo bo'lsang ham demoqchi-da, hech gunohing uchun kelmagan bo'lsang ham sabr qil. Shunda ajr bor senga. Masalan, Alloh oyatda aytganku, ehtimol bir narsalarni sizlar yomon ko'rasizlar, u sizlarga yaxshi degan. Masalan,
Haliki ayol Usomaga erga tegganda yoqtirmay tegdi. Oxir ko'p yaxshilik bo'ldimi? Moviyadan sovchi keldi, Abu Jahmdan sovchi keldi. Ikkalasiga ham tegma dedilar aslida ham. Usomaga tegdilar. Qop-qora burni pachoq, shunaqangi qulga o'xshagan yigit edi Usoma. Yomon ko'rsa ham lekin shunda ko'p yaxshilik bo'ldi-ku masalan. Yoki haligini qissasi, Julaybib qissasi masalan. Julaybib degan sahobi ham yoqtirmagan uni ushlayotgan qiz, qizni ota-onasi ham yoqtirmagan. Lekin yaxshilik bo'ldi o'shanda. Shuning uchun ham Alloh subhanahu taologa sen muomalangda Alloh bitgan taqdirga sabr bilan muomala qilgin. Va Allohdan faroj so'ra. Yordam so'ragin. Agarda sen istig'for va gunohlardan tavba o'rtasini va Allohning qazo qadariga sabr qilish va Allohdan yengillik so'rashni o'rtasini jamlasang, uchala fan ibodati senga hosil bo'ladi, har biriga savob olasan. Ya'ni ham istig'for etganing qoladi. Ham Allohdan faroj kutgan bu ham ibodatda. Allohdan yaxshirog'ini kutishlik masalan, sabr bilan chiroyli qilib, bu ham ibodat. Ham keyin gunohingni istig'for etganing ham ibodat bo'ladi. Va sen foydasi yo'q narsalar bilan zamonni zoya qilma. Ya'ni o'tirib olib uf uf deb dedim, deb jirkinib turtinib. Nima foyda bor undan? Va sen o'zingcha xila qilib taqdir qilingan narsani daf qilaman deb o'ylama. Ya'ni ana shu urib turtib, so'kib qadar daf qilaman deb o'ylama. Chunki va in yamsaska Allohu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. An'om surasida aytgandek buni Alloh. Alloh seni bir zarar bilan ushlasa, Allohdan bo'lak uni ochuvchi yo'q. Shu xotinni zarar deb o'ylayapsanmi? Alloh ushlagan shuni sen bilan. Yoki seni shu bilan. Shu bilan ushlagan Alloh seni. Endi Allohdan boshqa ochadigan yo'q uni. Va mana rivoyatlarda keladi. Bir askar zolim podshohlardan askarlardan bir askar ya'ni. Bir kuni Abu Yazidning hovlisiga kirib ketdi. Endi xuddiki uyda politsiya bosgan gap dedi, hozirgi zamonda ya'ni. Shunda Abu Yazidni kelsalar uyda askar o'tiribdi, shuni kutib. Ko'rdilarda shunday turib, ba'zi ashoblarga aytgan ekanlar, "Kiringlarda palon joyda bir g'isht bor edi. Hali qotmagan yangi g'isht o'rnatgandim men uyga" degan. "O'shani qo'parib tashlanglar" degan. Chunki shubhadan kelganda shu uyda g'ishi degan ekan. Shubhadan kelganini qarang. Bitta g'isht uyga shubhadan kelgan. Ha, ana shuni shunday qo'parib tashlashganda hali askar chiqib ketgan ekan uydan. Shunday dedim. Nima keldi, nima ketdi qarang. Bilgan yo'q askaram o'zi. Lekin bu kishi bilyapti nimaga kelganini askarni. Askar Allohning balosi bilan keldi u. Ha, Alloh balo jo'natsa kim uni artar ekan? Alloh shuning uchun seni o'zingni birdaniga tahlil qilishing kerak. Nima bo'ldi menga bu balo keldi? Mana yana ha aytayaptilarki, ammo endi o'tirib olib xotinga azob beraverishing, ma'nosi yo'q gapdi. Ya'ni balon tushunmaslikda u Alloh bilan muomalani. Chunki xotin musallato, musallato degani Alloh tomonidan senga tashlangan. Balo bo'lsa ham o'sha xotining demoqchi. Alloh tomonidan senga tashlangan u. Seni ish fikring bu narsa bilan bo'lmasin, ya'ni Alloh bilan bo'lsin deyapti ya'ni. Ana ba'zi saraflardan rivoyat qilingan ekan. Bir odam kelib uni so'kkan ekan, saraf solihlardan birini. Shunda u kishi birdaniga yuzini yerga qo'ygan ekan, sajda qilganda ya'ni yig'lagan. U aytgan ekanki, "Allohim, meni gunohimni kechirki, o'sha gunohim bu odamni meni ustimga olib keldi" degan ekan. Hali xotinni qo'ying, ko'chib to'dim seni so'ksa deyapti. Bekorga so'kmaydi u seni. Endi kimdir aytadiki, "Payg'ambarlar so'kdi-ku mana" deydi. Payg'ambar emassan sen. Payg'ambarlarga imtihon u. Biz aytdik-ku, odam hali imtihon bilan, darajat ko'tarilish uchun bo'lgan imtihon bilan gunoh kelish uchun bo'layotgan imtihonni ajratib olish kerak. Siz ayta olasizmi, faqat meni darajam ko'tarilish uchun kelyapti bu? Xo'p, shunday desangiz ham aytdik-ku, sabr qilish kerak sizda. Darajangiz ko'tarilish uchun kelayotgan bo'lsa ham o'sha balolarga. Endi shunda haligi bu nasihatdan keyin haligi odam aytgan ekan, mijoziga keldi-yu, xotin haqida shikoyat qilib. O'sha odam aytgan ekanki, "Ha, bu ayol o'zi meni juda ham yaxshi ko'radi, haddan ziyod" degan ekan. Unda nima muammo? Ya'ni masalan, pul berdim senga deb minnat qilmas ekan u xotin, "Yaxshi ko'radi meni" deyapti. Va meni xizmatimda juda mubolag'alik darajada qiladi deyapti. Ya nima muammo bo'lsa menda? Haq xunuk bo'lgandir masalan, to'g'ri endi ko'rinishi boshqa bo'lgandir. Lekin shu men yomon ko'raman-da uni, tabiatimga shu o'rnashib qolgan deyapti ya'ni. Demak, nimadir bir xunuk bo'lganda demak endi bekorga yomon ko'rmaydi-ku endi. Lekin bechora ayol xizmatimni qiladi deyapti mana. Haddan ziyod meni yaxshi ko'radi deyapti mana. Shunda men unga aytdimki, "Ha, unda Alloh taologa sen u ayolga sabr qilib muomala qilgan. Ya'ni hay odam o'zi tan oldi-ku, bu xotin menga balo emas" deyapti. Qisqasi ya'ni
qarg'ab haligi minnat qilib nima qilib yotgan joyi yo'q xotin. Ha unda mijoz aytayaptiki, Allohga sen muomalang sabr bo'lsin. U xotinga sabr qilgin. Sen savob olasan shunda. Mana Abu Usmonga aytilgan ekan, Abu Usmon Nisaburiga. Sizda eng umidlik amalingiz nima degan ekan? Ya'ni hamma odam masalan o'zichim deb o'ylagan amali bo'ladi-ku, shu eng umid qilgan Alloh huzuriga borsam shu foyda qiladi deb o'ylagan amali hamma odam. Shu eng umid qilgan amalingiz nima siz deb savol berishgan ekan. Kishi aytgan ekanlarki, yoshligimda ahlim meni uylantirishga harakat qilayotgan paytlarida men unamasdim, uylanmayman, turib olardim. Shunda bir xotin keldi meni oldimga. Ey Abu Usmon, men sizni yaxshi ko'rib qoldim. Men sizni Allohdan, Alloh nomi bilan sizdan so'rayman, menga uylaning degan debdi xotin menga deyapti. O'zini taklif qilgan ekanda qisqasi. Shunda otasini olib keldik o'sha xotin deydi. Faqir odam ekan otasi ham bechora. Otasi menga nikohlab qo'ydi o'sha xotinni. Va otasi bechora xursand bo'lib ketdi qizini nikohlaganidan. Kambag'alda endi bechora. Haligi xotin meni olimga kirgandan keyin qarasam, ko'zi g'ilay, cho'loq, mushavvaha, ya'ni badbashara xotin ekan. Endi qanday ko'rmadi desiz, hijobda niqobda bo'lganda ko'rmagan. A endi uylangandan keyin bunday kechasi oldimga kiryapti. Qarasam deyapti, ana shu shuning uchun haligi bechora cholam xursand bo'lib ketgan ekanda qizimni nikohladim deb ya'ni. Endi nima qiladi endi qayin? Shunda aytdilarki, va menga shu darajada muhabbati bordiki, meni chiqib ketishlikdan man qilardi u. Haligi bechora ayol xursandda endi, shunday u yerga tegdim deb qanday tashlab ketadi endi xotinni bechorani. Men shuni qalbini saqlab o'tirdim deydi. Haligi qo'l siltab chiqib ketib qolmadim uydan deyapti-da, endi shu bechora ayolni ko'ngli sinmasin deb o'tirdim oldida. Va unga biror yomon ko'rishimni izhor qilmadim. Xunuk bo'lsa ham, badbashara g'ilay bo'lsa ham. Va lekin shu ko'mirni cho'g'ini ustida o'tirgandek o'tirdim deyapti. Ya'ni yomon ko'radi-da shu darajada yoqimsiz xotin ya'ni. Shu yomon ko'rganimdan. Shunday bo'lib turib 15 yil qoldim deyapti qarang. Bildirmagan shu ayolga shuna qilib yashagan. Hatto oxiri o'ldi shu bechora ayol deydi. Men biror amalimni ana shu amalimchalik bor deb umid qilmayman Alloh huzurida deyaptilar. Men o'sha ayolni qalbini saqlaganimchalik bir umidlik amalim yo'q deb o'ylayman deyaptilar. Ya'ni shu ayol bechoraning ko'nglini sindirmadi-ku mana. G'ilay bo'lsa ham. Eng umidlik amalim mana shu deb o'ylayman deyaptilar-da ya'ni. Men rostdan masalan mana shunaqa odamlar bor hayotda qarasiz. Shunaqa bitta xotinga uylanib qo'ygan o'zi mayib majruh bir invalid xotin bo'ladi. Yashab yashab shu bechora xotinni endi ko'ngli sinmasin deb o'tib ketadi hayotdan. Shunda men haligi odamga aytdim deydi. Ya'ni yuqoridagi xotindan shikoyat qilgan erga. Ko'rdingmi, erkaklarda ish shunaqa bo'ladi. Shunday majruh xotin bo'lsa ham shunaqa qilib yashash kerak. Ha, balolangan odam qichqiravergandan nima naf? Endi sen balolangansan ekan shunaqa xotin bilan, xunuk xotin bilan. Qichqiravergan nima bo'ladi? Chiroy bo'lamiz. Zarda qilavergan bilan nima bo'ladi? Yomon ko'rishda izhor qilavergan bilan nima bo'ladi? Nima o'zgaradi ya'ni? Va buning yo'li men sizga qilgan narsadir. Ya'ni yuqoridagidek sabr bilan, istig'for bilan, gunohga tavba qilish bilan, Allohdan bir farojni kutish bilan shunaqa qilib o'tkazish kerak hayotni. Tavba qil deyapti, sabr qil, Allohdan faroj so'ra. Masalan, Alloh la in shakartum azidannakum deganmi? Shukr qilsanglar ziyoda qilaman degan. Bu o'zi bo'ydoq bo'lib bitta xotinga ham zor bo'lib yuruvdi qarasiz masalan, to'g'rimi? Ha, Alloh mayib bo'lsa ham, xunuk bo'lsa ham, invalid bo'lsa ham shu bitta xotin berdi. Xo'p, endi shu ne'matku baribir, to'g'rimi? Shunga shukr qilsa Alloh ziyoda qiladi-da. Zarda qilib urib turib, unaqa jirki o'rgan bilan u noshukurga qanaqa qilib endi Alloh ikkinchi xotin beradi? Hozir ikkiklarga shunaqa uylangandan keyin xotin yaxshi chiqmadi, boshqa xotin olmasam bo'lmaydi deydi. Xo'p, sen avval shukr qilgin, Alloh senda shu birinchi xotiningga shukrni ko'rsin. Beradi, ikkinchi xotin ham beradi, uchinchi xotin ham beradi. Ha, shukr qilmaydi bitta xotinga ham. Bo'ydoqligida qanaqa harom hajj qilsa qilib yuraveradi masalan, qarasangiz. Qanaqa qilib keyin Alloh beradi unga. İşte ishigidan keldi degani ana shu ya'ni. İkinci xotin istaysanmi? İşte ishigidan kel. İkinci xotin istash bunaqa qilish bilan bo'lmaydi ya'ni. Va doim gunohlaringni eslasang. O'sha gunohlaring mana shu uqubati seni. Jazosi ya'ni. Agarda hisob kitobda yengillik voqi bo'lsa yaxshi hali ham. Ya'ni hali bu gunohlaring bilan hali o'zi qutulib ketmaysan ham. Agar o'sha hisob kitobda Alloh yengil qilsa shu bilan qutulib ketasan dunyoda deyapti-da, o'sha yuqoridagi imtihon bilan. Aks holda
sabrda ishlatgin sen, Allohning qazoi qadariga sabr qilgin, bu ham ibodat. Va xotiningga muhabbatni izhor qilishga harakat qilaver. Takalluf qilaver deyapti. Ya'ni muhabbating yo'q bo'lsa ham muhabbat qilgandek ko'rsatib o'zingni. Agarchi qalbingda shu narsada sobitlik yo'q bo'lsa ham, ya'ni yaxshi ko'rmasang ham deyapti. Qalbingda. Hali Umar radhiyallohu anhu qissasini aytgandik-ku. Bitta xotin kelib turib, bitta erkak kelib turib, aksi bo'lgan shu voqeani. Umar radhiyallohu anhu ga shikoyat qilgan. Xotinim menga qarab turib, siz yaxshi ko'rmayman deyapti degan. Shunda Umar radhiyallohu anhu chaqirtirgan, yaxshi ko'rmaysanmi degan. Ha degan. Yaxshi ko'raman deysan degan. Ikkalasiga ham jazo bergan. Sen ham yaxshi ko'rasan degan. Qani yaxshi ko'rmasang, yaxshi ko'rmasang ham yaxshi ko'rasan degan. O'shanda aytganlarki, agar bittalaring shunaqangi yomon ko'rsa ham yaxshi ko'raman deursin degan. Chunki qaysi xonadon faqat muhabbat ustiga bino bo'ladi degan. Din bormi bizda? Hamma narsa faqat muhabbat ustiga bino bo'lish shart emas-ku. Din uchun bunday oila bino bo'lishligi ham mumkin-ku. Xo'p, o'sha din uchun bo'lsa ham yaxshi ko'radi-ku, yolg'on emas-da u. Faqat hali Romeo bilan Julietta'ga o'xshab yaxshi ko'rish kerakmi oila faqat bir-birini? Unaqa bo'lishi u hayotda u kamki unaqa narsa bo'ldi. Shuning uchun ham yaxshi ko'raman deb o'rdigan, yomon ko'rsang ham agar yaxshi ko'raman deb aytgan. Erkak ham xotin ham bir-birini. Endi oxirida juda ham bitta go'zal gapni gapirdilar, qarang. Agar sizning qulingga kishan solingan bo'lsa, ayb kishanda emas, kishan malomat qilinmaydi. Seni kishanlab qo'ygan narsa o'sha zot bilan sen mashg'ul bo'lishing kerak bo'ladi. Assalom. Ya'ni mana qara, bitta askar keldi, qulingga kishan soldi. Kishanni so'kasanmi, askarni so'kasanmi? Kishanni nima aybi bor? U kishanni olib kelib seni qulingga boylab qo'ygan odam u kishanga hukmron. Aytmoqchilarki, bitta xotinga Alloh ana shunday seni bog'lab qo'ygan bo'lsa, ko'zingga balodek ko'rinsa o'sha xotin, u xotin bir kishandek gap. Mahluq u ya'ni. U senga bog'lab qo'ygan zot bor, Alloh. Sen u kishanni so'kib, kishanni urib turtib jirkavermi? Uni tepada bog'lab qo'ygan zot bor senga ya'ni. O'sha zotga tavba qil, istig'for ayt, o'shandan so'ra, umid qil, shukrona qil o'sha bor xotinga. Qarabsan-ki, inshaalloh Alloh o'zi yaxshilik beradi. Xullas bu mavzu mana juda kerak narsa. Xullas mavzu nima bo'ldi? Xotinga yaxshilik qilish erkaklarda shekan buni. Haqiqiy erkak odamgina shunaqa yomon ko'rsa ham xotiniga yaxshilik qila oladi. Saraflardan kelgan so'z bor shuning uchun. Qizingni taqvodorga ber. Yaxshi ko'rsa boshga ko'tarib yuradi, yomon ko'rsa Allohdan qo'rqadi ish bo'lmaganda. Bitta ixor qilmaydi. Yomon ko'rsa ham ya'ni. Mana shu o'sha so'zda aslida bir qisqacha mazmuni.